Assalomu alaykum, hurmatli YouTube chorva ishqibozlar, Xurshid Tuz kanalining hurmatli obunachilari. Bugun 2025-yil 13 aprel, hafta kuniga yakshanba. Biz Muhammad ukamiz xonadoniga kelganmiz. Bir bosh yetuk, uch boshli qora variantidan so'ragan Xurshidbek ikkita boqmay, bitta boqay uka, suti ham bersin, hamma yo'qni bersin degan obunachilarga mana tutoylari ham to'rtta joyda, hurmatli obunachilar. Bu yurish turishlar video davomida oyoqlarigacha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, bir donadan mana shunaqa layklar bosib qo'yasizlar. Mana buni qaranglar. Bolasi ham enasini oldiga tushib qolgan, hurmatli obunachilar. Hali tuluvni qaranglar, qora variantidan so'raganlarga, hurmatli obunachilar, 5 litr suti bor ekan, obunachilar. Muhammad akamizni o'zlaridan bir so'rab, surishtirib, bir yetalab bersa, bir oyoq hollarini ko'ramiz. Muhammad aka, tuzukmisiz? Ishlab bo'lyaptimi, charchamang. Bu molimiz udari-yu. Qancha bu bir narxi? 39. 39. Kami ko'p? Bu доставка lari qanaqa bo'ladi? Bir vodiy bo'ylab bir yetalab bersangiz, bir ko'rardik. Ana, hurmatli obunachilar, molimizni yurish turishlari. Bu ko'kka qo'yinchi, Muhammad aka. Ana, hurmatli obunachilar, ko'k yeydi. Bolasini ham qo'yinchi uka, bolasi ham yurib ekan. Ana. Hurmatli obunachilar, to'ralar tutaylar ham to'rt joyda. Qora variantidan. Go'zalidan. So'raganlarga, hurmatli obunachilar, bolasi ham novvoz. Ana. Muhammad aka, bu tishi nechi kurak buni? Ochib beramiz. Ochib beramiz. A? Ana, hurmatli obunachilar, lapakki. O'chir. Ana, hurmatli obunachilar, shaqaga tesha tegmagan yosh variantidan, tishi bosmagan lapatki. Bolasi ham yoniga kirib qolgan. Mah mah mah, mishka mishka, mah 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 mah. Ana, hurmatli obunachilar, dadil. Yurish turishlarni ko'rsatib berdi. Hozir tutaylarda to'ralasidan ham chiqadi, sal-sal sog'ib nima qilib beradi. Ana, hurmatli obunachilar, chiqadi, dimlanmagan. Ana, hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqib, nomerimizni og'ir aytib beraylik. 91lik. 91lik 113. 113 0301. 0301.